ajoyib do'stlar biza marraga yetishimizga yana ozginchagina qoldi ha, ha biz juda yam mashhur bo'lgan savol turini bittasini ko'rib chiqamiz bugun yana bu aynan shinmun kisal ya'ni gazetada chiqadigan maqolalar haqida bu yerda shinmun kisa ya'ni mana shu maqolani mazmunini mavzusini eng yaxshi tushuntirgan variantni tanlang ya'ni akala, şey, dey, bu yerda maqola mana o'sha maqolani qaysi variantda yaxshilab tushuntirib berishgan shu narsani topish kerak bu savol turida ajoyib do'stlar aytganimdek bu savol turini hozir biza ko'rib chiqsak bizada yana ikkita savol turi qoladi va shu bilan erkidagi barcha savol turlarini biz ko'rib chiqqan bo'lamiz bizda qoladi videolarni agar qaysidir joyida yaxshi tushunmagan bo'lsak yoki praktikada savollarimiz bo'lsa videoni qayta ko'rib praktikani ko'proq qilish va bo'ldi biz ilkini deyarli oxiriga yetib qoldik bu bilan tabriklayman va keling bu savol turini ko'rib chiqamiz nimalari bor bu yerda demak birinchi bo'lib ko'zga tushadigan narsa bu qo'shtirnoq bu yerda o'zi keling o'qib ko'ramiz 심리 pomparam 백과점 매출 기지개 Kalmışlar. Şunca ki sözler. <laughs> söz toplamı diye kurun adı ya karayla. Altıda da söz yanmayan türk şunca ki. Bana sobi istemol, şimni psikoloji, pomparam, bakar şamalı, pekvacom, meçhul, kicike, Altıda da söz türk. Anş yani söz dan kelib chiqib biz yechishimiz kerak ekan bu testni va vergul turibdi qo'shtirnoq turibdi demak mana shu qo'shtirnoqqa to'xtalmoqchi edim man hozir qo'shtirnoqda kelgan narsa bu savol turida ko'chma ma'noda keladi ya'ni pom param turibdimi bahor shamoli deyaptimi mana bu iste'mol psixologiyasi bahor shamoli deyaptimi demak bu yerda bu ko'chma ma'noda aytmoqda mana bu psixologiyani iste'mol psixologiyasini shunga taqqoslayapti o'shaning uchun biz variantga tushganda qaranglar mana to'rtta variant turibdi bittada mana bu variantni o'chirib tashlasak bo'ladi nimaga chunki bu yerda nalshi do'stlar a bu yerda pomparam ko'chma ma'noda kelgan qoyilmisizlar mana shunday qo'shtirnoqdagi o'zini tushunsangiz уже bitta variant ketdi bizda uchta variant qoldi ishimiz kamaydi yetmish besh foiz javobni bilamiz ya'ni yigirma besh foizni olib tashladik demak keyin biz solishtirishni boshlaymiz bu savol turida demak mana sarana mechuri biz solishtiramiz pekuajon peuajon demek mechul mechul bana ya'ni peajomda univermakda sotish okey bildik sobi demak sobija ekan chunki mana sobija sobija to'g'rimi agar tepadagi so'zni ma'nosini bilmasangiz pastda qaytarilgan so'zlardan bilib olsangiz bo'ladi uni nimaligini olaylik mechulni ham bilmaydigan bo'lsangiz pastki variantlarni o'qisangiz ok, mana mana bu variant bor-ku, hozir bizani aldagan налshи deb ko'pinchachi bitta joyi bilan aldaydida tesla eslab qolaylik olaylik mana bitta ah deb aldadimi demak buni qolgan tarafi to'g'ri bo'lishi mumkin ana sizlarga qoyilmisizlar qolgan tarafi demak buni to'g'ri bo'lishi mumkin chunki bu buyog'ini ham xato qilsa mana qolgan joyini ham xato qilsa buni bittada deb bilib qoladida xatoligini o'shag uchun u boshini xato qilib turib qolganini to'g'ri qilib qo'yadi tushunyapsizlarmi o'sha uchun bunga tayansak bo'ladi ya'ni agar mana bu tarafini biz tushunmasak nima deb yozilganini mana bu yerda bilsak bo'ladi demak univermakda buyumlarni odamlar ko'payibdi ana bo'lmasa demak ko'payar ekan univermakda buyumlarni sotyotgan demak mana bu yerda univermak sotuvi oshgan e, deb aytyapti manimcha to'g'rimi bizada qoldi mana bu psixologiyaga oid narsani topish odamlarni fikriga oid bo'lgan variantni topish ya'ni odamlar nima bo'ldi qanaqa bo'li o'zgardimi ppaam qaysi ma'noda aytganini bilishimiz kerak ana o'sha narsani topish kerak bo'ldi ya'ni aytganimdek agar siz bitta joyda xatosini topib olsangiz biror narsani demak qolgan tarafi to'g'ri bo'lishi mumkin ehtimoli juda katta va siz solishtiring olaylik mana mana bu yerda mechul bilmayapsiz nimaligini o'sha narsani bilmasangiz siz to'rtta variant solishtirsangiz bilib olasiz olaylik mana pekajon mechuri neronaa neronada o'syapti man odamlar ko'payibdi xarid qilayotgan